Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, qadrli o'rtoqlarim. 6-chi darsga xush kelibsizlar. Mana bugun ham to'xtal 6-chi darsni olaman. Videoga bugun o'rgatadigan mavzuyimiz, ya'ni men boshlab aytib o'tgan bo'lsam, eslasizda, ya'ni shunaqa bo'ladiki, mavzular so'zda o'tamiz, ya'ni aynan bir tekstga mos. Ya'ni masalan, planimiz oila haqida biz mavzu yozishimiz kerak. Birinchi mavzuyimiz oila haqida. O'shaning uchun o'sha hozirgi mavzuyimiz, ya'ni uy a'zolari, uydagi masalan doda, buva, o'sha ota, mashina o'xshagan videoliflar o'tamiz. Oldin aytib qo'ying, o'sha video yoqqan bo'lsa, iltimos like bilan qo'llab-quvvatlanglar. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'linglar. Agarda biror fikr, mulohaza deklar bo'lsa, bemalol o'sha pastga kommentariyga yozib qo'ysanglar bo'ladi. Bo'lmasa ketdik. O'rtoqlar, mana endi hozir videoga yozdim. Endi bu hammasi emas, ya'ni hozir endi yozaman. Shunchaki mana qara, birinchi videomiz biz mana boshlagan videom, ya'ni oila, tia, ya'ni mana taxmin qilingan birinchi ton. Tia, deb qo'lim mana ko'rsatib qo'ydim. Birinchi tonni qo'llaysiz. Mana tia. Mana tia, ya'ni oila. Tia. Keyingisi, keyingisi bo degan iroglif so'z, ya'ni o'sha manda bor, sanda bor, bo'lsa bor, xullas mashaqa bor degan iroglif, ya'ni bor degan iroglif xitoy tilida yov bo'ladi, ya'ni uchinchi tonda yov. Yov, aniqroq keyingisi bo'lsa, nechta degan ma'noga keladi, ya'ni chi, masalan, nechta odam. Hammani iroglifdan o'tkazsa, nechi degani mana chi, buni bilib olinglar. Ta degani, ya'ni g degani. O'tgan darsimda aytib o'tganman. Ta g degani ta degani. Ya'ni bitta, ikkita o'shanga o'xshagan. Keyin odam, ya'ni ren. Endi ko'ramiz. Nechta odam? Chi g'ren. Mana chi g'ren. Ya'ni bu yerda xulosa bo'lib chiqyaptiki, ya'ni bizda qanaqa ishlatilsa, bu ham xuddi shunday ishlatiladi, masalan. Odam beshta bo'lib ketyapti. Deb tarjima qilganda, to'g'ridan to'g'ri tarjima qilganda. To'g'ridan tarjima qilganda xuddi bizda qanaqa bo'lsa, xuddi shuni bo'ldi. Ya'ni jigir, nech, ta, odam. Xuddi shunaqa. Jigir bu ham xuddi shunaqa, 3-chi tonda, ya'ni ji bo'ladi. Keyingisi bo'lsa, bu doda degani, endi bobo doda degani. Bu iroglifi ye dedi bu. Ya'ni bu yerda mana ahamiyat berishim mumkin, ikkita ton deb o'ylaysiz. Lekin aslida ikkita ton emas. Bu yerda ikkita ton bo'lmayapti, bu yerda qaraylik mana. Aslida mana bu bitta yeni o'zi bu tepa, ya'ni ikkinchi ton bo'ladi. Aynan oila a'zolari aytib o'tganda, bu yerda birinchisi ton bilan, ya'ni ye deb urg'u berasizlar, keyingisidachi xuddi mavhum bo'lib qolishi kerak, ya'ni. Pastga tushib ketib qolish kerak toning, masalan, ye, mana ye. Ye. Ko'rasizmi? Ikkinchisi juda ma'lum. Qanaqa tonda aytayotganim noma'lum. Nu lekin birinchisi ma'lum. Ye. Mana ye. I bunisida shunaqa ma'lumlarni xitoy tilida aro dumoq shakl bilan berilgan qo'llar, ya'ni aytadiki, buni bunga unaqa bir ovoz qo'shish kerak, yoki yukida toni yo'q-da, xullas qanchasam. Toni yo'q, ya'ni o'sha ikkita bo'lib ikkita rolni ishlatib kelganlar, ya'ni ye. Keyingisi bo'lsa ota degan iroglif, ota bu papa bo'ladi, ya'ni o'sha birinchi tonda 4-chi tonda boshlaymiz. Papa, mana papa, ya'ni bu ham xuddi shunaqa, ya'ni birinchi iroglif, birinchi barsa, ya'ni pastga urg'u beriladi, ya'ni papa, mana papa. Ikkinchisi bo'lsa shunchaki tez o'tib ketyapti, orada shunda qo'shilib ketyapti. Tia degani oila, ya'ni mening oilam bo'lsa, ya'ni mening degan iroglifi o'tgan birinchi darsda o'tganmiz. Ya'ni mening, ya'ni bu voda. Voda tia mening oila. Voda tia ikkinchisi bo'lsa mana yo. Yo iroglifi bu bor tarjima qilinadi, buni aytdim. I bu qanaqa ishlatiladi? Bu ozgina boshqacharoq ishlatiladi. Masalan, o'zbek tiliga o'xshab ketmaydi. Yo iroglifi masalan
Intinya, cuma sebulan pun, ini masalah boyo. Iya iya, mana kau tampak, mana kau tampak. Ini oleh asal yang kita sebutkan ini, itu kau tampak, betul. Kita sebutkan ini boyo, iya. Yani o da özellikle gramatik zorluğuyla da bu özellikle şuna kadar struktur zorluğuyla da bir anlamda bana işletilen kendi. Bana hani o yo ye ye. Bana o yo ye ye. Manda bor doda. Yani tercihmesini kurslarım var. Yo kattaki otken manda bor doda. O yo ye ye. Yani bu hemen nasıl işletti? Mesela telefonu gene şovci diyelim. O yo şovci. Manda telefon bor. Yoksa şu ruchka desak masalan voyo bi mana manda qalam bor yo bo'lmasa xuddi shunaqa savol tarzida bo'lsa niyo bima ya'ni savol tarzida shu endi ham o'tmadi 20 o'tgani bu niyo bima degani bu sanda qalam bor niyo ya'ni ni se yo bor bi qalam va ma shu anaqa qo'shimcha qalam niyo bima sanda qalam bormi voyo bi manda qalam bor چون سام که اینکه این بود این اسم بوده یعنی جی شو جی نه اینطور بودن خود بوده کیش داره ده چیگرن یا مثلا ما من 6 گرن نیمن چیگرن سر نیشون هم سر ما من 6 گرن بود خودش نه که یا مثلا نام داره گام سوی هم بوده داره عائله ده می چیشه با یعنی عائله چی ده چی دیگه از سوی که مثلا لی بوده نی جا لی یو 几个人几两个人 什么的 我是阿斯的 口人就是的 也就是 你是当当保证的 你家里有几口人 你家里有几个人几两个人 你家里有几个人 我是 看得了 听见了我们是 也就是 она она有个人就是 不认识多的人 不认识多的人 很多时候跟家里的爱的阿斯的人 Yo'da, birinchi o'sha iroglifdagi qaysi ton bo'lishidan qat'iy nazar o'shanga urg'u beriladi. Ikkinchisida bo'lsa, ya'ni mavhum bo'lib tushib ketib qoladi iroglifda. Mana keltirib, mama, mana, ya'ni to'g'ri mana birinchisida zo'r bo'ladi mana. Ma, mana, ma, mama. Mama, mana keyin shu joyda nom aladi mana. To'g'ri o'xshash kerak bo'ladi qaraydi. Mama tushib ketyapti. Ben çok doğru dedi. Şuna da bu sekeri yani o ne sözü mesela Rus'unda şu mama oladı ya Rus'un misli mama şu Hıtaki mesela mama nu kop ana kalada tırla da şu madam şunlar da ona yoruldu. Hoş geniş sözü ake bir tane hieroglif yani ake nu şu o bir şu nu peki bu toşken ki nasıl anlattı yani toşken ki Toshkent akam shu to'ni shu anaqada bu k deydi. Ya'ni birinchi ton va ikkinchisi bo'lsa mavhum shu uchun mana gumonim qilib qo'ydim. K. U mana akam. Ta shi wo de k. Ta degani shu u shi endi. Shunaqa artikl bor. Uni keyin o'tamiz. Ta shi wo de mening k. Ta shi wo de mama. Ta shi wo de jiji. Ta shi wo de k. Ta shi wo de didi. Bana kurarsan. Kendisi bu sefer. Kendisi bu sefer opa diyen hieroglif. Opa diyen hieroglif. Üçüncü tonda böyle. Yani diye diye böyle. Böyle diye diye. Bir an konuşu an. Telaffuzun yakına yedi var dedi. Diye diye. Diye diye. Kendi hieroglif bu sefer. Bu uke diyen hieroglif. Bir an. Ano, sizlarni qarindoshinglar emas bu. Ya'ni sizlarni tug'ishgan akalar, o'sha opalar yoki ukalar hisoblanadi. Ya'ni didi. Didi rochur. Ana, 4-chi ton. Didi. Mana shu yerda 4-chi ton bo'ladi. Mana. Didi. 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 Bo'ldi. Keyingi ro'yxatimiz bo'lsa, o'sha va degan qo'shimcha masalan men va onam men va akam bormi o'sha o'rtada va bor ular bilan ana o'sha va o'rtada x bo'ladi ya'ni tepaga to'g'ri ya'ni ikkinchi to'g'ri tepaga ikkinchi to'g'ri
yani 和, 我和哥哥，我和弟弟，我和姐姐，我和妈妈妈，我和爸爸，我和爷爷。不，不管我的娘打什么字，也不管我的娘说什么字，我还是在一块儿。啊，要是告诉我你的不是，你可能要报的是什么工？啊，今天是一个晚上分，啊，我的好多东西都是他们那边买的，我都是去六块报的一些给你。Әнді соңдан сөп көмін әнді. Ол түстәші иероглиф өтті кәні шүләдән сілі кәп түзіші орган өйләді. Масана, қолиді да кілгәніше, білгенін білгенше, маше кәпләмі түзіп кет өйләді. Хайалиді да юлді кет өткәлі, маше фақат ойлы ойлыйләді, тәхмінгі иероглиф өзіп ішләді. Жәп қазу үшкені өзіп өтті шәкін, шында қолиді ешіне өзіп өзіп شود ترین چند سی که من اکنون لغت برنامه بارم روش آرکالی ارگانی بگنید و خواهد من بیده بیده برسد سم وقتی کلده اوز اصل در بناقه درست در بلسیده تخمینا بریانم که ساعت وقت که در اگر اون نوز آبو مثل مثلا بیده من باشی درست خود نکنید چون از تیز اتاق من چون که یوتیوب بیجا علیه سرسن پرابلیم ها دیم در خطایی در مثلا یعنی وی پی ام آرکالی کنم qiyaro, çünki mən həyatda oruç edirəm. Qoldan gələn çıxıb video alıram. Yəni çox uzun olsa, yaxşı mənalı olsa, yoxsa çox qısa olsa, çox olmaz. Bu mənə orta çıxı bu 10 dəqiqə, 10 dəqiqə ətrafında olar da xolasa. Mən indi yeni bir təmayla qısaca nəsə edəm, yəni suallara davam edib qoyaq. Suallara indi 10 gecə boyu yazsam yox olur. Yəni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. İ kimisə olar. Yəni 100 gecə ötürəm sənə. Xitoy tilida shunaqaki, ya'ni xitoy tilida mana sonlarni o'z bo'ladi, 10 gacha sonlarni bilasizlar. Hozir davom ettirish bo'lsa, xitoy tilida juda ham oson. Aynan xitoy tilida juda oson. Masalan, qaranglar. 10 iroglifi mana si bo'ladi, si tepaga, si, ya'ni xim va shu tushadi. Mana kres bo'lgan. Nu, xullas mana naqa bo'ladi, si bo'ladi, ya'ni tepaga. Si 10 1 desa xuddi bizadek. Masalan qaranglar, bizda 1 2 3 deb davom etib ketadi. 1 2 10 ga borgan 10 deymizda, keyin 11 deysiz shu 10 1 10 2 10 3 xuddi shunaqa ketadi. Xitoy tilida ham xuddi shunaqa. Masalan, ingliz tilida oxiriga boshqaruvchi, boshqacharoq-ku. Boshqacharoq-ku. O'shanga bo'ladi bo'lsa, juda ham oson. Masalan, shri mana Yani 11 bu oz ozadan 11. Ketti 12. Mana 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 20. Ahmet Bey. Yani 20'de yani 2 birinci kelyapti. O'zbeklarda ham o'zsan ekan sonlar aynan mana. 20 yani 2'de 10 degan ma'no beradi. Yo'q bo'lsa 20 21 22 ketdi mana. Mana 21 mana 21 21. Ma'nosi 20 degani. 21 22 23 ketdi xuddi shuna 23 ga boradi. Ana undan keyin 30 xuddi shuna, ya'ni 3 va 10 ni birinchi uchga 10 ni kelib 30 bo'ladi. Birinchi 10 ga 3 kelib 13 bo'ladi. Ya'ni juda ham oson tushunish uchun hisoblanadi demoqchiman. Ketdi shu bola mana. 40, 41, 42, 43. Keyin 50, 56, 57, 58, 59, 60. Undan keyin 60, ya'ni 60, 60, 60, 60. Undan keyin o'sha 70, 70 degani. 70, 70, 70, 70. Keyin oxiri 90 bo'ladi, ya'ni 90. Mana mas 9dan topiladi. Keyin tarixda qolsa qo'lda qanaqa sanash o'rgatadi. Xitoylikda bitta qo'lda sanaydi, ammo masalan 1 2 3 4 5 qiladi, 6 7 8 9 10 deyapti. Keyin safarida boshqa ta'rif ko'rsatdi. Xo'sh, mana bo'ldi, xuddi mana mashinalar, xuddi shunday ketadi, oxirda yo'qsa yo'qdan kelgan ipar qiladi. Ipar. Ya'ni 100, mana 100 kilometr, mana bunaqa tarzda yozadi. İ-bay, yani mi? Yani İ-bay. İ-bay.
Bu ilk etti ben bunu şu an iyi bayi iyi böyle de bu aynen 100 bol şartlar 100 bol sana böyle ki dersen de boş var mıydı bu halde 99 gece şimdi yazı bu temiyle bu mesela bu yazı otur şun çeki yolu ki top kendine diyor musun bu nasıl sana ot kendine ne kadar dilde kubra sana ne kadar dilde sana işte kaçak dilde ne demek bu ziyan Xitoy çe oylaydi, de Xitoy tilida oylaydi. Endi Xitoy tilida o'ylash ham to'g'ri og'zini qiyin, harakatsiz bo'ladi. Xullas shunaqa gaplar video orqali yozib o'taman. Xolis keyingi darsda ko'rishguncha. Omon bo'linglar. Video yoqqan bo'lsa, biroz boshqa o'rtog'ingizga ham tarqatinglar. Shu litsey o'qisanglar, litsey doshingizga maktab bo'lsa, maktab doshingizga, yoki universitet o'qisanglar, universitet doshingizga, universitet doshingizga, shu talaba doshingizga. Xullas, kim bo'lsa ham tarqatinglar. Ulayam ko'rsa, obuna bo'lsa, yaxshi bilib ko'rishingiz, video yoqsa degan umiddaman. Omon bo'linglar.